Ishchilarimizni kayfiyati yaxshimi? Ishchilar biz bilan ishlayotganidan minnatdor, xursand. Ko'nglingizni xotirjam qiling, Bahodir aka. Bahodir aka, bir minut. Labbay. Bular sizga faqat seximizni yaxshi tomonini ko'rsatishyapti. Haqiqiy muammoni sizga aytishmayapti. Nima muammo? Mana bu yerda ishchilar 2 oydan buyon oyligini ololmayapti. Bizda ham bola chaqa bor, oila bor. Och o'tirishibdi axir. Ertalab ishga kelamiz, kechqurun qaytamiz. Shu gap rostmi? Men oylikka qo'l qo'yib bergandim-ku. Pul qo'yib beruvdingiz shu. Chaynalma. Shu Abdullajon. Nima Abdulla? Abdullajon o'g'lingiz oluvdilar pullarni. Top Abdullani. Bor! Xo'p. Mana shu zavodni halol mehnatim bilan, peshona terim bilan qurganman. Ada, qo'ysangizchi, qayerga yo'q bir ish ekan. Arzimagan pul bo'lsa, berib yuboraman hozir o'sha pulni. Qaytaraman. Nimani berib yuborasan? Ishchilar oldida to'kilgan obro'yimni qaytarasanmi? Ha? Shuncha mehnatimni qaytarasanmi? Seni o'sha olgan pulingda nechta ishchini bolasini rizqi bor. Sen rizqini qiyib, ayshi ishrat qilyapsanmi? Ularni nochor holatga tiqib qo'yib, mazza qilib yuribsanmi? Yaxshilab eshitib ol. Ulfating ola qarg'a bo'lsa, yemishing go'ng bo'ladi. Tushundingmi? Seni aybingni bekitayotgan ikkita sherigingni oldi. Oddiy sexda ishlaysan. Oddiy ishchi bo'lib ishlaysan. Eng qora ishda ishlaysan.